Hozirgi paytda pikniklarga chiqish uchun ham juda ham kerak, do'stlar. Oxirigacha ko'ring. Hozir hop, matlarimiz yana keldi. Mana to'rt xil razmerda bor. Yuz kattami, kichkinami farqi yo'q, lekin juda ham mos tushadi. Xo'p, bizani Optim Telegram gruppamizga qo'shilib olishingiz kerak. Masalan, narxlari. Lekin shuni aytib, juda ham tez tugaydigan tovar. Sababi narxini juda ham Optim sot sifat. Xo'p, kattagina bo'ladi. Mana boshqa narsa, mana shuni olasiz. Mana hech narsa o'tkazmaydi mana. Qattiq tegmaydi mana. Toshni ustida turibdi. Lekin ya'ni zarar yetkazmaslik darajasi juda ham baland mana. Eng muhimi, agar palos malos to'shasangiz, kola poli to'kilsa, rasvo bo'lib qolishi mumkin. A bunda kola to'kasizmi, yog' to'kasizmi, hech narsa bo'lmaydi. Bitta artasi ketaveradi. Qulayligi shunda. Bizni Optim Telegram gruppamizga qo'shilib oling. Bunaqa tovarlar juda ham ko'p. Hamma do'stingizga yuborib qo'ying. Sababi buni juda ham ko'pchilik izlab yuradi. Bizda Optimlar. Hurmatli mijozlar, xo'p, bu matni narxiga qiziqadiganlar qarangizlar. Uy uchun juda ham ixcham. Narxi atigina 119 ming. Narxi yoqqan bo'lsa bitta like bosing. Xo'p, ha aytgancha, do'stlar, bu ikki tomonlama bo'ladi. Agar farzandingizga bu rang yoqmasa, mana bunaqa rangini ham olsangiz bo'ladi. Ya'ni o'g'lingiz, qizingiz bo'lsa, ikkalasiga bittadan olish shart emas. Mana ikkalasiga bitta olsangiz, mana ham o'g'ilga, ham qizga bemalol bo'laveradi.